Muhammad Yusufning o'lishidan oldin so'nggi nafasida yozgan she'ri. Rizqim uzilganga o'xshaydi chog'i. Izlama hech qanday tashxisu malham. Tobora, tobora ajdalar dardning o'chog'i. Yetolmasam kerak Toshkentgacha ham. Tik qo'ying, qo'zg'atmang, vujudim og'rir. Ellik qala degan yurtda ne gunoh, vatanning sharqida tug'ilib oxir, g'arbida o'lmoqni bitibdi Olloh. Ig'vo, ig'vo tarqatmanglar mazza bemaza. Mabodo yuz bersa biron bir korxol Toshkentga ochmasin hech qanday aza. Sim qoqing Abdulla Orifga darhol. To'xta, to'xta, aytib qolay jon pishmasidan. Hammasi joyida, sex, stol, palas, faqat faqat yozuvchilar uyushmasidan bir varaq ariza qarzim bor xolos. Aytgancha, aytgancha stolim chap tortmasida bir shoir yigitning qo'l yozmasi bor. Adashmasam edi yurtga qasida, shuni nashriyotga taqrizga yubor. Og'zim quriyapti. Suv ber bir qultum. Ruh uzun ulfatim jonidan kuymoqda. Eh, ota bo'lib men nima ham ko'rdim? Yuragim kuymoqda, ichim kuymoqda. To'rt bolamdan birin menda ko'ngli yo'q. Nima qilay axir Xudoyim aytsin. Nazira, Nazira o'gay emas, uning o'g'li yo'q. Boburga aytinglar, Darxonga qaytsin. Shoirning she'rlari taqdiri derdi. Rost ishonmasdim, bosmasdi titroq. Nahot Robbim menga shuni dard berdi. Taqdirim bo'ldimi? Lola qizg'aldoq. Jonsiz jigarimga botmoqda tikan, qoraytirib borar yuzlarimni ham. Aslida she'rlarim peshonam ekan. To'yin ko'rolmadim qizlarimni ham. O'lsam uch qizimga bo'ladi og'ir. Ehtimol ular ham qilishar toqat, yig'lashib, yig'lashib ko'nadi oxir, onamni ko'ndirib bo'lmaydi faqat. Kor qilmaydi unga hech qimmatingiz. O'zini ado qilar jonini iya. Ayting, ayting sekingina Muhammadingiz ketdi Muhammadning yoniga deya. Soat necha bo'ldi? Qosh qoraydimi? Jonga tegdi dersan shu shoir ham. Menga havo yetmas jon toraydimi? Buncha hayalladi Azroil ham. Kelishini kutamiz. Kelishini kutamiz. Endi nachora. Bir shoir jonidan intiqomi bor. Aytgancha, aytgancha 3 kundan keyin bechora Nozima qizimning imtihoni bor. Eh, eh nima bo'lar rektorga borgin. Bir iltimos qilgin uchrab o'ziga. Tegsa tegibdi-da axir yordami Muhammad Yusufning bitta qiziga. Ana. Ana kelayotir ajal pishqirib. Uzmoq bo'lar rizqu saodatimni. Qaysi bir so'zimda olar ish qilib aytib qolay endi shahodatimni.